Men bu videoni ko'rib shunaqa asablarim buzilib ketdi, to'g'risi. Sizlar ham bitta ko'ringlar, fikringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Baraka topkurlar, sal uyalinglar, Shunday odam mana nimaga odam ajratar ekan? Onamni bir ayollar bilan gastinisaga joylashtirdik va u ayollar bizga kerak emas, yoshroq odam kerak deb odam ajratishyapti. Keyin qo'yib o'sha xonaga joylashtirdik, qo'ydik va topib yana ketdik, lekin bu onamni ajratib qo'yibdi. Qanaqa tushunishimiz mumkin? O'zbek biz baraka topkurlar, sal fikrlaylik. Hali bu odamning yoshiga yetamizmi, yo'qmi? Shunaqa darajat erisha olamizmi, yo'qmi? Balki bizdan yaqindir bu inson Allohga. Biz bilmaymiz bu narsani. Nima uchun keldik bu yerga? Nima uchun keldik? Nima topganmiz bu yerga kelib? Siqilmay ona. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Inshaalloh sizni mana shunaqa qilganlar xor bo'ladi inshaalloh. Agar shu yoqda yuqori lavozimda ishlaydigan ayol yoki boyvachcha ayol bo'lganda bunaqa qilishmagan bo'lardi. Ba'zi bir insonlarning tabaqasiga, ko'rinish jihatiga, kiyimiga qarab muomala qiladigan zamonda yashayapmiz. Hammaning insof o'ziga bersin, lekin yaxshi ish qilmabsizlar. Agar mana shu murojaat qilayotgan okani kimdir tanisa yoki onaxonni tanisa, o'zligi videoni tashlab qo'ying. Agar nima bizdan yordam kerak bo'lsa, biz tayyormiz. O'ta tanish-bilishlarimiz juda ham ko'p. Agar qanaqadir yordamim tegsa, juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Gastinsami yoki qanaqadir muammo bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Men har doim tayyorman.